Akalar, bugun Inshoot do'konida avval filialdagi xodimlardan tanishib o'tamiz, ketdik. Assalomu alaykum, hormasinlar. Salomatmisiz? Aka, Inshootda kim nima bo'lib ishlaysiz? Assalomu alaykum hammaga. Man Inshoot savdo markazida kassirman. Ismim Izzatullo. Tanishganimdan xursandman, aka. Salomat bo'lsinlar. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Hali qisqacha intervyu, Inshootda kim nima bo'lib ishlaysiz? Давай, давай, ketyapti kadr. Nimaga, Baxtiyor? Hop. Navro'zbek ismim, Inshootda. Hop, sotuvchi plus kassir bo'lib ishlaymiz. Tanishganimdan xursandman, aka. Salomat. Eldimi? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi, aka? Inshootda kim nima bo'lib ishlaysiz? Assalomu alaykum. Inshoot avval filialida yuk yuklovchi, ismim Muhriddin. Qish bo'ldi, qarg'alar kelyapti. Endi nima bo'ladi? Sezon boshlandi, sezon yonadi. Sezon yonadi. Ko'taradimi? Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Inshootda kim nima bo'lib ishlaysiz? Qisqacha intervyu. Man Xushnud Xolmatov, sotuvchi bo'lib ishlayman Avval filialida. Tanishganimdan xursandman. Miau deb qo'ying. Sher aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz aka, Qayerdan bo'lasizlar? Inshootda kim nima bo'lib ishlaysiz? Manmi? Oddiy рабочий man. Negadir? Mana bolalar ishlayaptilar. Ular man boshqaryapman. Boshqaryapsiz. Tanishganimizdan xursandmiz, aka. Sog' bo'linglar. Okam qolib ketdi. Assalomu alaykum. Aka, Yaxshimisiz, charchamang. Inshootda kim nima bo'lib ishlaysiz? Yuk yuklovchi. Ismingiz? Ulug'bek. Ulug'bek. Tanishganimdan xursandman, aka. Ishlarga omad. Rahmat, rahmat.